ki o'tadi. Xo'p, reklama yoqishi. Reklama yoqishi mana birinchi o'chirda chiroyli rasm, dizayn post kerak bo'ladi, to'g'ri? Birinchi rasm qo'yamiz. Chotki AIDA qoidasiga asosan, attention, ya'ni diqqat tortadigan rasm bo'lishi kerak. Ikkinchisiga interest, ya'ni post, qiziqtiruvchi, klient qiziqtiruvchi post yozishimiz kerak. I postimizda shunaqangi narsa yozishimiz kerak, desire, ya'ni istak, xohish, klient xohishini bildiradigan narsa yozishimiz kerak. Xo'p, to'rtinchisi action, harakat. Harakatga klientni harakatga undovchi so'z ham yozishimiz kerak bo'ladi. Nomer ro'yxatdan o'ting, boshqa qiling, o'qiling. Ular post yozdik, post yozganimizdan keyin mana reklamani qanaqa prodvigat degan knopka bor, shu knopka orqali berishimiz mumkin. Mana Sazdat promo aksiyani bosamiz va mana bu holatda menyu chiqadi. Xo'p, vash profil, vash sayt, vash sobshenie va direct. Xo'p, vash profil deganda profilimizni o'zimizni reklama qilishimiz mumkin. Profil klient ko'rganda, reklamamizni rasmini ko'rganda profilga o'tib profilimizni ko'rib chiqishi mumkin va aloqaga chiqish ehtimoli bor. Vash sayt, ya'ni knopkaga biz saytimizni linkini qo'yganmiz. Saytni linkini bosganda klient qayoqqadir yo'naltiriladi. Shu qo'ygan linkimizga yo'naltiriladi. Ro'yxatdan o'tishga o'tishi mumkin, Google Docsga, botga o'tishi mumkin, har xil joylarga o'tkazishimiz mumkin. Bu o'zimiz xohishimiz. Direct, ya'ni bizani lichkamizga yozilgan joy. Xo'p, biz mana vash sayt usulidan foydalanib ko'ramiz. Hozir mana vash sayt bosganimizdan keyin bizga avtomatik berdi. Redaktirovat bilan o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Mana redaktirovat qilganda mana bu joyga biz o'zimizni klient qayerga yo'naltirmoqchi bo'lsa, o'shani silkasini yozishimiz kerak. Pastidagi tugmalari bu yonida chiqadigan narsasi, ya'ni podrobniy, magazin, smotrish, zaregistratsiya, registratsiya, kontaktlar s nami, har xil knopkalar bor. O'zimizga mosini tanlab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, buni tanladik. Keyingisiga o'tib ketamiz. Keyingisi auditoriya. Auditoriya bilan ishlashimiz kerak. Ya'ni bu bunga kirganimizda boshda avtomatikda galochka turgan bo'ladi. Xo'p, biz nima qilamiz? Biz o'zimizni auditoriyamizni yaratishimiz kerak bo'ladi. Auditoriyani yaratishdan oldin auditoriyaga nom berishimiz kerak. Nomlab qo'yishimiz, ya'ni nimani reklamasini qo'yamiz? Masalan, AdS reklamasini qo'yamizmi? Demak, AdS bir nomlab qo'yishimiz kerak. SMM reklamasini beramizmi? SMM. Kiyim reklamasini beramizmi? Qanaqadir reklamani, kiyimni brendini yozib qo'yish kerak. Qishki yoki yozgi reklama deb. Xo'p. Birinchi bo'lib nazvaniyani yozib olganimizdan keyin mesta, ya'ni joy. Ya'ni reklamani qayerda chiqaramiz? O'zbekiston hududi bo'lsa, faqat O'zbekistonni o'ziga olmoqchi bo'lsak, O'zbekiston. Agar reklamamiz faqat Toshkentga yo'naltirilgan bo'lsa, bu qismiga Toshkent deb yozishimiz kerak bo'ladi. Mana misol dastlabki xizmatimiz bor, butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berishimiz mumkin. Bunda O'zbekiston yozamiz. Agar yo'q, butun O'zbekiston emas, faqat Toshkent bo'lsa, Toshkent yozamiz. Agar chet el bo'lsa, mana chet eldan qo'shsangiz bo'ladi, bemalol. Xo'p, keyingisi interes, qiziqish, ya'ni klientni qiziqishini yozishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni ko'p lentaga kirib poisk bergan hamma misol keywordlari bo'ladi. Shu keywordlarni biz topishimiz kerak bo'ladi. Qanaqa qilib? Reklama nimadan reklamani beramiz? AdS reklamasini beramizmi? Demak, biz mana bu joyga biz AdS so'zini yozishimiz kerak. English so'zini yozishimiz kerak. Biz kiyim reklamasini beramizmi? Demak, bu yaqqa nima yozishimiz kerak? Adejda, har xil kiyim nomini, brendlarini, nimaligini yozishimiz kerak bo'ladi. Rus tilini reklamasimi? Demak, ruski yuzik, rus tili, mana mana shunaqa narsalarni yozishimiz kerak. O'zbekcha emas, faqat inglizcha yoki ruscha so'zlar yozishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bu yerga mana marketing so'zi yozilgan va marketing bo'yicha mana pastda bir vagon mana tasodifiy o'xshashliklarni chiqarib bergan. Bittalarini ham bosib ko'rib auditoriyamizni to'g'rilashimiz mumkin. Auditoriyamizning qismi mana bu qismida 200 ming minimum, maksimum 400 ming bo'lishi kerak. Mana o'rtada yashilda отлично degan yozuv turibdi va yonida yorasi ranglar yo'q. Bittasi qizil, bittasi sariq rang. Qizilga ham, sariq rangga ham tushib ketishi kerak emas. Xo'p, keyingisi возраст, yosh yoki pol. Yoshini belgilashimiz kerak. Reklamamizning yoshini belgilashimiz kerak. Juda ham muhim bu. Reklamamiz bekorga pulni tikayotgan pulimiz havoga ketishmasligi uchun. Xo'p. Ya'ni yoshi, mana misol uchun ingliz tili yoki abituriyentlik loyihani oladigan bo'lsak, 16 yoshdan 23 yoshgacha bo'ldi. Yoshini belgilaymiz. 16, 15 yoshlik ham bu reklamani ko'ra olmaydi. 24 yoshlik ham reklamani ko'ra olmaydi. Demak, yoshini belgilashimiz kerak. Olaylik, mana magazin sohasi bilan shug'ullanadiganlar, kiyimi, yoshlarning kiyimi bo'lsa, yoshlar bob kiyim bo'lsa, demak, yoshini yoshlarga mos qilishi kerak bo'ladi. Yana bitta narsa, mana pastda ko'rib turibmiz, mushchina, jenshina. Ya'ni, xo'p, mana olaylik bir brend erkaklarning kiyimini ishlab chiqaradi,
erkaklarniki sotar. Uni reklamasini faqat erkaklar ko'rish uchun jenshina knopkasini o'chirib qo'yadi. Shunda uni reklamasini ayollar ko'rmaydi. Puli bekorga ketmaydi. Faqat erkaklar ko'radi bo'ldi. Yoshini to'llab qo'yadi. Ayollarda ham xuddi shu shunaqa teskarisi. Ayollarning kiyimini reklamasi, demak faqat ayollarga ko'rsatiladi. Demak bu yoshlarini va pollarini to'g'rilab oldik. Keyingi navbat mana bunaqa holatda chiqadi va puli bo'ladi. Puliga keldik. Pul. Pulini qanaqa tikishimiz mumkin? Tepadagi qismida kunlik pul, ya'ni kuniga hozir bu yerda 5 dollar deb yozib qo'ydik, 5 dollardan. Aslida srogi, ya'ni necha kunga tikamiz reklamani. Minimum 1 dollar, minimum 1 dollardan ketaveradi yoqi. Srogi lekin 1 kun bo'lmaydi. Minimum 2 kun bo'ladi. Shuni hisobini olishimiz kerak. Hozir bu yerda mana 5 dollar 6 kun, mana 30 dollar 6 kunga va 30 dollar 6 kunga va 66 mingdan 170 minggacha aqlatqi beraman deb Instagram garantiya beryapti. Ko'rsatib beraman deb otdi reklama. Demak, pullarni belgilab olamiz. Undan keyingi o'tadigan qismimiz aplata bo'ladi, ya'ni Visa karta kirgizish. Visa kartani mana aplatani ustiga bosgan holatda mana bu yerdagi knopkani bosamiz va dalay knopkasini bosganimizdan keyin bizaga mana bunaqa informatsiya ko'rinishda chiqdi. Bu informatsiyani to'ldirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni imya, familiya, na karta deganda imya, familiya, na karta so'zini ko'pchilik yaxshi tushunmaydi. Visa karta deb yozib qo'yadi yoki master karta deb yozib qo'yishi mumkin. Xato bu. Bu yoqqa visa karta kimni nomiga ochilgan, ana o'sha odamning ismini yozishimiz kerak bo'ladi. Nomer karta soni, srogi va CV. Bu nima? Bu visa kartamiz orqaga o'girsak, orqasidagi 3 tali kod, ya'ni kursiv shaklida yozilgan 3 tali kodini kirgizishimiz kerak bo'ladi va saqlanish tugmasini bosganimizdan keyin bo'ldi, orqaga qaytamiz. Xo'p, endi sotka patsenim budjetni reklama mana boyagidan to'g'rilab qo'ygani 20 dollardan 4 kunga 20 dollar budjet, nalogi bor mana 3 dollar, CV patrichi 23 dollar. Demak, bitta nima tushunishimiz mumkin, bu yerda 15% nalog olyapti. Xo'p. Endi siz bitta kompaniyani xodimisiz, kompaniya rahbari sizga 100 dollarlik reklama yoqmi? Ya'ni bitta reklamaga 100 dollar ajratgin deb aytdi. Demak, nima qilamiz? Xo'p, budjetni reklamu 20 100 dollar bo'lmaydi. Budjetni reklamu 85 dollar bo'ladi. SEO patrachini 100 dollar bo'ladi. Tushundingizmi? Agar budjetni reklamu 100 dollar bo'lsa, SEO patrachini degani 115 dollar bo'ladi. Ya'ni siz cho'nchagingizda 15 dollar to'layotgan bo'lasiz. Shu narsa esidan chiqmasin. Xo'p, bularni to'g'rilab olganimizdan keyin Sazda promo aksiyani bosamiz va reklamamiz pending holatiga ya'ni chiqadi, ya'ni reviewga chiqadi, ya'ni kuzatadi Instagram, birinchi tekshiradi, analiz qiladi. Postda, kontentida qanaqadir siyosatga mos, to'g'ri kelmaydigan narsa topsa, otkaz beradi. Rejected degan yozuv chiqarib beradi. Agar yaxshi bo'lsa, aktiv holatga chiqadi va reklama yurishni boshlaydi. Demak, bugungi darsimiz tugadi va uyga vazifalarni qabul qilib olamiz. Xo'p, Instagram birinchi uyga vazifamiz bu Instagramni biznes akkauntga o'tkazish bo'ladi. Ikkinchisi upakovka qilish, kanalni upakovka qilishimiz. Uchinchisi highlight va stillar bilan ishlash bo'ladi. To'rtinchisi himoyalash, akkauntimizni zashita qilamiz. Beshinchisi reklama yoqish. Ya'ni bilaman hammalarda hech kimda visa karta yo'q. Shuning uchun sizlar visa kartagacha bo'lgan joyi, ya'ni Sazdat promo aksiyagacha bo'lgan joyi menga screen recorder qilib jo'natishingiz kerak bo'ladi telefonda, videoda syomka qilib jo'natishingiz shart. Agar uyga vazifalarni vaqtida jo'natmasangiz, shu darsimizdan boshida aytib o'tganimizdek jazolarni qo'llashni boshlaymiz. Xo'p. Bugungi darsimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, hammangizga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.